Bori sarga gilam qaytish, bir televizor, bir kir mashina. Omon bo'lsin yuqori marramizga Mansur Hoji akamizning limon motori bilan, Mansur Hoji akamizning limoni bilan. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Mansur Hoji akamizning limon motori bilan Rustam Hoji polvonga qarsay bormi? Qarsay olqishlar! Tabrik Hoji aka, kecha Ravshan polvon tashlagan birinchi marraga. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Yuqori marramizga Rustam Hoji polvon Qozog'iston Abay polvon ko'tarib berdi. Mansur Hoji akamizning limon motori bilan, Mansur Hoji akamizning limon motori bilan omon bo'lsin. Mansur Hoji akamizning limoni bilan Rustam Hoji polvon Farg'ona, Qo'qon.